Boysundagi gaz konida yana avariya sodir bo'ldi. 4 kishi halok bo'lgan, bir necha kishi jarohatlangan. Bosh prokuratura Mustaqillikning 25 yilligi gaz konidagi hodisa 17-sentyabr kuni ro'y berganini ma'lum qildi. Voqea joyiga viloyat prokurori shaxsan o'zlari chiqqan, tuman prokuraturasi hamda tegishli mutaxassislar ishtirok etdi. Bu holat hozir tergov oldi tekshiruv harakatlari amalga oshirilyapti. Natijasi bo'yicha albatta ommaviy axborot vositalariga ma'lumot beriladi. Bu texnogen holat bo'lganligi uchun ham albatta mutaxassislarning xulosasiga asoslangan holatda qonuniy qaror qabul qilinadi. O'zbekiston prezidenti matbuot kotibi Sherzod Asadovning mahalliy matbuotga tarqatgan xabarnomasiga ko'ra, halok bo'lganlar konda ishlagan pudratchi tashkilot xodimlari bo'lgan. Ularning shaxsiga aniqlik kiritilgan. Biroq na Asadov va na bosh prokuratura rasmiylari hodisa tafsilotlarini ochiqlamadi. 4 ishchining qay tariqa halok bo'lgani noma'lum qolmoqda. Boysundagi ozodlik manbalari halok bo'lganlar Aerial Group ishchilari bo'lganini aytishdi. O'lgan 4 ishchi ham 18-sentyabr kuni dafn qilingan. Ularning 2 nafari boysurlik, yana 2 nafari esa qo'shni Qashqadaryoning G'uzor tumanidan kelgan ishchilar bo'lgan. Aerial Group Boysunda halok bo'lganlarga ta'ziya ham bildirmadi. Kompaniya buning o'rniga o'z muvaffaqiyatlari bilan maqtanmoqda, deya yozdirdi o'z diplomat. Ozodlik suhbatlashgan Aerial rasmiysi halok bo'lganlar ularning ishchilari bo'lganini tasdiqlab, avariya oqibatida jarohatlangan 10ga yaqin ishchi kasalxonaga murojaat qilganini bildirdi. Rasmiy qaydicha jarohatlarning aksari 18-sentyabr kun oxiriga borib kasalxonadan chiqarilgan, faqat bir necha kishigina davolanishda davom etmoqda. Aerial rasmiysi hodisa joyida ta'mirlash ishlari ketayotgani va 18-sentyabr kuni kechgacha bartaraf etilishini bildirdi. Biroq u ham hodisa tafsilotlarini ochiqlashni istamadi. Ozodlikka bo'lgan murojaatlarda Boysundagi yangi avariyadan so'ng qo'shni tumanlarda ham nafas olish qiyinlashgani aytiladi. Hozir tungi soat 2 dan 37 daqiqa o'tdi. Boysun gaz konidagi avariya sabab ko'chaga chiqib bo'lmayapti. Bolalarimdan xavotir olib, uyga ventilyator o'rnatdim. Lekin baribir iloji bo'lmayapti. Kislorod yo'q. Biz Boysun tumanidan 100 km uzoqlikdamiz. 18-sentyabr kuni erta tongdan hamma yoqni achigan tuxum hidi bosib ketdi. Onam chiday olmay bir necha marta qayt qildi. Derazani yopsangiz ham hidiga chidab bo'lmayapti. Bolalar va qariyalarga juda qiyin bo'lyapti. Bu kabi murojaatlar Ozodlikka Muzrobod, Shirobod va Angor tumanidan ham bo'ldi. Hozircha rasmiylar aholi salomatligiga xavf mavjud emasligini ta'kidlashdan nariga o'tmayapti. Bunaqa boya sulfit imini mana nima deydi, serna kislota chiqishi unaqa kuzatilmadi. U boya konsentratsiyadan oshiq degan ko'rsatilmadi. Hodisa u yerda boshqa hodisa bo'lgan. Nima deydi, texnik ishlab chiqarish bilan bog'liq hodisa bo'lgan. Lekin kechagi, mana kecha bugungi nimada bunaqa nimadan ortiq bo'lgani nimasi kuzatilmagan. Lekin madarat sulfidi chiqayotgani rostda? Yo'q. Boysun konidagi yangi avariya oldingisi bartaraf qilingani haqidagi rasmiy xabardan 2 kun o'tib sodir bo'ldi. Boysundagi ushbu konda 1-sentyabr kuni ham portlash sodir bo'lganida. O'zbekiston Favqulodda vaziyatlar vazirligi bergan ma'lumotga ko'ra, quduqda burg'ulash ishlari olib borish vaqtida texnologik jarayonning buzilishi natijasida oltin gugurt, ya'ni vodorod sulfit gazi chiqishi kuzatilgan. Buning ortidan kon yaqinida yashovchi aholi xavfsiz hududga evakuatsiya qilingan. Favqulodda vaziyatlar vazirligi o'shanda fuqarolar orasida tan jarohati olish va halok bo'lish holatlari qayd etilmagani, vaziyat to'liq nazorat ostida ekaniga ishontirgandi. Ammo o'shanda ham ijtimoiy tarmoqlarda Inter Engineering shirkatining 4 nafar ishchisi hodisa joyida halok bo'lgani haqida tasdiqlanmagan ma'lumotlar tarqalgandi. Konda gaz sizib chiqishi qariyb 2 hafta davom etdi. 15-sentyabr kuni Aerial kompaniyasi matbuot xizmati mahalliy matbuotga vodorod sulfit sizib chiqish quduqda so'ndirish jarayoni yakunlangani, jarayonga Rossiya va AQShdan kelgan mutaxassislar jalb qilinganini ma'lum qildi. Hodisani tekshirish uchun maxsus hukumat komissiyasi tuzilgani e'lon qilingan, ammo komissiya hozirgacha hodisa sabablari borasida biron xulosani e'lon qilganicha yo'q. Boysun konida ishlayotgan
Interengineering ham, Eyral ham ozodlikning qator surishtiruvlari qahramoni, Kremlga yaqin oligarx Baxtiyor Fozilovga tegishli. Bu safar ham Boysundagi konga to'g'ridan-to'g'ri aloqador va javobgar bo'lgan pudratchi, loyihalashtiruvchi va operator vakili ommaga ko'rinish bermagan va bermoqchi ham emasga o'xshaydi. Brifingda Shveytsariyalikmi, Kiprlikmi yo Gonkonglik bo'lgan investor, ya'ni Boysundagi konning bosh benefitsiari Baxtiyor Fozilov ishtirok etmaydimi degan savolni berish mumkindir hech qursa. Ozodlik mart oyi boshida Putinning bir qo'lidan ikkinchi qo'liga gazli ombori Fozilovga o'tdi deb nomlangan surishtiruvni e'lon qilgan edi. Surishtiruvda O'zbekiston energetikasining de-facto qiroliga aylangan Baxtiyor Fozilov endilikda mamlakat gaz transport tizimining yuragi sanalgan gazli gaz omborini ham qo'lga olgani aytiladi. Ayni paytda O'zbekistonda davlatning eng yirik pudratchilaridan bo'lib qolayotgan Fozilovga qarashli korxonalar va tuzilmalarda ishchilar maoshlarining vaqtida to'lanmasligi va mehnat huquqlarining buzilishidan shikoyat qilib keladilar. Mamlakatda ishchi mehnatkashlar huquqlarini himoya qiluvchi mustaqil kasaba uyushmalari mavjud emas. Ekologiya hamda aholiga yetkazilgan zarar uchun kompensatsiya to'lash mahalliy qonunchilikda bor. Ammo hozirgacha Boysunda atrof muhitga qancha zarar yetgani haqida rasmiy hisob-kitob yo'q. Jabrlangan va hanuz jabr ko'rishda davom etayotgan aholiga tovon puli haqida esa so'z ham bormayapti.